Tezda tushib qo'ymaysizlar. Hali o'chirib kelaman. Но, lekin bekordan bekor o'chirmayman-da. Bitta shart bor. O'tiray, mana buni zavod qilib berasiz. O'chirib kelaman. 200ga olib chiqaman. Zavod qila olmasangiz, mani shartim bo'ladi. Tushib kelasizmi? Zavod qiling, o'tiring, o'chirib kelaman. Hech narsadan o'rgatmayman. Nima deysiz? Nimadir qo'yishimiz mumkin. Yurib ketmaysiz. Просто так zavod qilasiz. Bo'ldimi, mana shu burash kerakmi, bo'ldi? Ha? Zavod qilasiz. Yochishmanda. Hozir yoqdingiz. Motorni yoqdingiz. Jim turing, nima? Biroq tushunsangiz o'tiring. Yo'q. Qaysi biri endi? Mana bu tarafda nima yo'qmi? Bu tarafdan chiqasiz. Mumkin emas yo'ldan. Bu yerda o'tgan kerak. Mashinadan talat burasiga ovoz chiqadi. Nima ichmi? Talat burasiga ovoz chiqadimi? Chiqmaydi. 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 Kaliti Yo'q, mana bu burasiga. buragan o't altirasiz yo'q. Uni oldin nima ish qiladi? Topganingizda uchirib kelardim. Bitta uchirib keling mana shu.